Sobir Rahimov. Ikkita odam. Aka, adashyapsiz. Men tarixni yaxshi o'qiganman. Sobir Rahimov bitta odam. Aqlli tirikchilikni beliga tepmagin. Men taksistman. Ikkita bo'sh joyim bor deyapman. Tinchlikmi, shopir aka? Bor yo'lingdan qolma. O'zingiz bilasiz. Eshitaman. Bankdan qilyapmiz, muddati o'tgan kreditingiz bor. Nima qilamiz? Ha, muddati o'tgan bo'lsa men nima qilaman? Uni tashlab yuboringlar. Mo ikkita imtihondan yiqilgan nevaramni dekani sen bo'lasanmi, jiyan? Ha, ha. Endi ozgina yordam berib поддержка qilmasang bo'lmaydi. Ha, bular o'qimaganda. Ha, o'qimaydi-da, bularni o'qishga vaqti yo'q. Bu Instagramdagi hamma videoni tagiga beda press sotamiz deb yozib chiqish kerak, a? Yo, biz dehqonchilik qilmaymizda eng qizig'i. A mana u bo'lsa ertalabdan kechgacha ko'f suf. Dam soladimi? Yo'q, dam solmaydi bu. Video oladi bu ham. Ha, amaki, o'zingiz nazorat qilmabsiz-da nevaralarni. Bobomni ham vaqtlari yo'q. Kommentariyaga mol qoch. Sen aralashma. Ha, baliq boshidan sasigan ekan-ku. O, zo'r gap bo'ldi. Endi kommentariyaga tekst shunaqa yozaman. Nikimni yozib oling, zerikkanda ko'rib o'tirasiz Instagramda. Ha. Kampirlarni ajali ofikkan. Hayat bu komediya. Talaba, talaba, suvda cho'kmas talaba, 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 o'tda yonmas talaba, sessiyada domlaga lag'mon ilgan talaba, paypog'ini krossovka qilib kiygan talaba. Ha, ha, keldim, shahardaman. Ishlaringizni bitirib, 3-4 kunda qaytasizmi? Hozir shoshmay tur. Aka, uzra, betga mashina qo'yish mumkin emas. Xo'p, xo'p aka, xo'p. Aka, sal chetroq olib qo'yasizmi? Xo'p, uzr. Man joyimga qo'yib qo'yibsiz-u mashinangizni. Uzr, uzr. Brat, bo'sh joy yo'q. Voy, tinchlikmi? Nimaga jimsiz? Qachon qaytasiz? Ha, men hoziroq qaytyapman orqaga. Joy topolmadim mashina qo'yishga. Mashinamni qo'yib peshkom kelaman. Buncha yaxshi bo'lmasang. Eshitaman. Bankdan qilyapmiz, muddati o'tgan kreditingiz bor. Nima qilamiz? Muddati o'tgan bo'lsa, men nima qilaman? Tashlab yuboringlar uni. Bugun seni kiprigingdan ham ko'zlaringda yoshlar ko'raman. U ketadi baxtini topib, sen yurasan molingni boqib. Qo'y shu shaharlik bevafoni, qishloqdan bir zo'r qiz topasan. Unga qilgan rasxodlaringga yana ikkita sigir boqasan.